Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Эфирда қарама-қарши тел лойиҳасининг навбатдаги сони ва биз икинчи қисмда ҳам айнан Ўзбекистондаги стартаплар ва уларни амалиётга татбиқ этиш ҳақида гаплашамиз. To'g'ri, mana shu startup loyihalarni siz yuqorida to'g'ri savol berdingiz. Biz ko'ra olyapmizmi yoki startup loyihalarni bugungidagi hayotimizda tutgan o'rnini qanchalik ahamiyatliligi borasida suhbat yuritayotgan edik va bugun albatta bu bo'yicha vazirlik tashkil etilgan, undan tashqari qancha startup loyihalarni xalqaro miqyosda yoqlayotgan, undan tashqari mamlakatimizda taqdim etilayotgan mana bu yerda studiyamizda juda ko'pgina loyiha muassasalari ham tashrif buyurgan. Demak, startup loyihalari bizning hayotimizning ajralmas qismi. Hozir esa Zulfiya opamdagi birinchi qismda aytgan va'damizga muvofiq fikrlarni davom ettirishga ruxsat beramiz. Shu bugungi kunda innovatsiya Ассоциация, қанақадыр бір нәтижелерін көрмейапмыз деп. Мен бұл фикірлерге қосыла алмаймын. Чүнки мен айнан мен шу инновация вазирлиги орқасидан өткен стартап проектни нәтижесін сіздерге сіздердің ортақлашып айтып бермоқчы едім. Мен шу бүгінгі күнде 5 ай, ұзақ бұны 6 айның ішінде мен шу стартап проекттен өтіп Biz hozirgi kunda respublikada kadrlar tayyorlab berish uchun eng muhim va kerakli bo'lgan simulyatsion jihozlar, apparatlar olib kelishga muvaffaq bo'ldik Germaniyadan. Tibbiyot to'g'rimi? Tibbiyot to'g'rimi bu? Tibbiyot, ya'ni xususan bu oftalmologiya sohasida hozirgi kunda juda ham dolzarb va aktual bo'lgan muammo bu kadrlar masalasi, ya'ni aynan mana shu yuqori malakali jihoz standartlari bo'yicha operatsiyalar, ya'ni muolajalar qila oladigan kadrlarni yetishmasligi juda katta muammo. Endi Zulfiya opa mana shu o'rinda aytib o'tishi o'zimga lozim deb topdim. Siz hozir meni fikrimga qarshi bo'ldingiz, lekin mana shu sizni simulyatsion markazingizga respublikamizda aholini 100% deb oladigan bo'lsak, 10% boring murojaat qilsin, lekin qolgan aholichi, ularni ham qamrab olish kerak. Men mana shu nuqtai nazardan kelib chiqib aytdim. Startaplarni ijtimoiy hayotimizda o'rnini sezmayapmiz deya. Yo'q, men qarshi emas, sal gapingizga uzr Zulfiya opa gapingizni oldim. Savolga javob bersam. Bobur aka, tadbirkorimiz qo'shilyapti. Bitta savolga 3 ta odamda javob bor, demak, speech qilamiz. Keling, speech 2 daqiqadan. Marhamat. Men tadbirkorman. 15 yildan beri tadbirkor bilan shug'ullanaman. Bugungi kunda bizga yaratilib bergan sharoitlardan kelib chiqib, davlatimiz rahbari tomonidan men bitta narsani to'g'ri tushunishimiz kerak edi. Bu yerda hammamiz to'g'ri muammolarni ko'rib chiqamiz qattiq. Asli muammo bizda qo'yilgan vaziyat bu barchaniki. Biz uchun kimdir nimadir yaratib berish kerak emas. Biz uchun kimdir nimadir qilib berish kerak emas bu narsada. Bizning asosiy maqsadimiz bu yerda biz tomonidan qo'l yuklatilgan tadbirkorlarga yuklatilgan asli vazifani to'g'ri qabul qildik. Biz faqatgina qattiqdan mablag' olishni ko'rib chiqish emas. Biz mana e'tiborimiz davlatimiz rivojlanishi uchun bizga nima kerak? Investitsiya kerak. Eng asosiy muhim. Investitsiya bo'lmagan davlatda to'g'ri sarmoya bo'lmagan joyda taraqqiyot ham bo'lmaydi. Mumkin emas. Biz mana shu yo'l bilan bordik. Biz qattiqdan mablag' olishni ko'zlamasdan balkim o'sha chet eldagi hamkorlarimiz bilan bu yerga O'zbekistonga jalb qilishga harakat qildik. Ularni texnologiyasini transfer qilib olib kirdik bu yoqqa bizga. Investitsiya olib kirdik. Maqsad biz O'zbekistonga yaratilib bergan sharoitlarni ularga ko'rsatib bera oldik. Innovatsion rivojlanish masalalari bilan birga biz birgalikda ularni yordami bilan biz ularga ko'rsatib berdik. Ular O'zbekistonda bo'layotgan yangiliklardan O'zbekistonda bo'layotgan rivojlanishni ko'rib, ishonch hosil qilgan holatda investitsiya olib kirdi. Bugungi kunda 1.5 million dollar investitsiya olib kirdik. Shakllandi mana shu yilda. Ishlab chiqarishimiz nimadan iborat deb yuqorida aytiladi. Menimcha o'sha yelim juda mustahkam tegishli bo'lgan kraska, shpaklovka paketlar bilan shug'ullanamiz, qoplamalar bilan. Bugungi kunda hozir O'rta Osiyoda bu mahsulot ishlab chiqarilmaydi, faqat import. Bizni statistika qilib ko'rganimizda 5 million dollarga miqdordagi bizda investitsiya kirib kelar ekan. Import qilinadi, aynan shu mahsulotlar. Edi. Jamoldek edi, endi Bobur aka, to'g'rimi? Edi. Endi bitta narsa bor, Jamoldek, fikringizni davom ettiring. Agarda shu narsaga o'z vaqtida e'tibor berilmaganda va tadbirkorimiz tomonidan bu signal to'g'ri qabul qilmaganda edi 5 million dollar, to'g'rimi? 5 million dollar xorijga chiqib ketayotgan edi va qaysidir tadbirkorlik subyektini cho'nchagiga va uni hayotini farovon bo'lishiga xizmat qilayotgan edi. Bu esa hozir O'zbekistonda qolyapti. Shunday emasmi? Yana bitta bularni savollariga javob mana startup ko'rinmayapti mana. Agar iltimos qilsangiz shu Sanjar aka so'z bersam, международный startup. Xalqaro startup Sanjar aka, Bobur aka, yana fikringizni davom ettirasiz. Menimcha fikrlar qolib ketdi-da. Marhamat. Саша, позволение на русском отвечу? Bemalol. Да. Мы создали сейчас стартап, который решает одну из важнейших проблем, наверное, менеджмента, проблем вовлеченности. Никто в мире пока до этого не додумался, не сделал. То есть, смотрите, когда вы... весь мир работает как? Берется работник, платите ему почасовая оплата. Когда вы платите, Саатбай. Да, когда вы платите по часовую оплату, это означает, что вы покупаете его время, но не результат труда. А потом над ним ставится менеджер, который должен его каким-то образом заставить работать. Да. Да?
и подразумевает, и контролировать, что он работает, да, вообще. Да, и почему-то это менеджеру должно быть надо. А ему это тоже не надо, он такой же наемный сотрудник. Понимаете? И поэтому вот эта вся структура, она либо не работает, либо работает очень плохо. Исчерпал свое существование, да, если можно сказать. Мы оцениваем каждую работу и результат труда каждой работы. Это эффективность само существование труда в целом, да? Да, и наша IT-платформа помогает оценивать результаты это, и на основе этого мы строим такую систему, при которой не нужны менеджеры совсем. То есть все предприятия работают без менеджеров, когда Санджареке, каждый сам вовлечен. Вы знаете, что только что сказали? Санджареке, очень многие работодатели, очень многие отдел кадров смущенно вас слушают вообще. То есть мы не нужны. Новый Узбекистан не нуждается. Данный стартап профинансирован Министерством инноваций. Это тоже, вот, например. Но это же мировой. Он говорит, в мире такого не было. Мировой, понимаете, это достижение, величайшее достижение. Я хочу добавить, здесь на самом деле очень интересная живая сейчас беседа. Стартап позволяет, почему Узбекистан поддерживает стартап? Стартап позволяет нам конкурировать с развитыми странами. Почему? Потому что, ну, это стартовые позиции у всех одинаковые, тем более в IT, если есть хорошие специалисты, при условии, конечно же. Конечно. И вот в этом смысле я хочу сказать, сейчас вот Министерство инновационного развития работает над привлечением денег Всемирного банка на проект по коммерциализации науки, по коммерциализации результатов научно-технической деятельности. Там предполагается порядка 50 миллионов долларов привлечения средств Всемирного банка, который будет направлен на две основные направления. Да? Первое – это поддержка в виде грантов ученых на исследования и разработки до уровня коммерциализации. И второй вид грантов – это уже гранты на коммерциализацию. То есть там уже ученые вместе с бизнесом, где бизнес уже софинансирует конкретную какую-то разработку, Министерство инновационного развития туда входит тоже как софинансирование. То есть на самом деле это хорошая возможность нашим ученым, инженерам и частному сектору, чтобы появились такие технологии, которые конкурируют на мировом арене. Не докончили, да? Да, просто все. Ну, я скажу, где проблема, да? Еще есть проблемы. Конечно. Так, это проблемы? Имеется в виду стартапе или нет, вообще. Организационной работе? Ни для кого не секрет, да, что там в той же России про нас мнение, что Узбекистан может экспортировать только гастарбайтеров и хлопок, да? Боже упаси, разве так? Их мнение у них в голове в России вот такое, да? И когда я прихожу и начинаю говорить про наш продукт, все очень сильно удивляются, как вы там узбеки такое создали, как это такое, да? И я думаю, проблема у нас в головах, в наших, что мы сами себя очень сильно недооцениваем. Конечно. Да? Вот, мы не верим в себя. Согласен. Санджареке. Мы не должны себя ограничивать. Когда мы даже воспитание детей, когда мы их начинаем ограничивать, это тоже инновационный подход. Мы не должны. Мы говорим, нельзя, стоп, нельзя так. Понимаете, это тоже неправильно. Мы ограничиваем свой ум. Ирбулаке, может, мы не только говорим, но мы говорим, что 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 мы говорим. Мы говорим, что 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 мы говорим, Андаз огня холда, хаят, кибош, кузнам, хараш, ургачим скери. Бактим, санджарик, шуна, кашим скери. Без студии, без янами, хмара, унгачим бабликам, два метра, мархамат. Джамал, так, мимо разу. Стоит на этом. Гусейдим, agar biz har doim qachondir kimdandir nimadir kutadigan bo'lsak, biz qachon ishimizga erisha olmaymiz. Startup nima o'zi? Innovatsiya nima o'zi? Har birimiz o'zimizga o'zimiz savol berishimiz kerak. Bugun men nima qildim? Vatanim uchun, yurtim uchun, o'zim uchun nima qildim? Katta gap emas, qizil gap emas. To'g'ri. Bu yurakni amri bo'lishi kerak. To'g'ri. Agar har bir inson o'zini savol bersa, yurt bizaniki bo'lgandan keyin yugurib ishlash kerak. To'g'ri. Biz uchun kim nima qilish kerak? Fidoi sal bo'lishi kerak. Kelgan odam pulga keladi. Agar fidoi bo'lishi kerak. Bor narsa. Agar qattandir kimdandir nimadir kutadigan bo'lsak, biz hech qachon erisha olmaymiz. Har doim biz qisqalarga javob. İltimos, Navoiy viloyatidan kelgan mana startaperimiz javob bersinlar mana. Javoblarimizni javoblardan oldin Erbola kendi gaplari bor. Два слова буквально. Надо не забывать еще о национальной идентификации. То есть очень хорошо вот то, что сказали здесь про россиян там и так далее, какие мысли, да? При всем при этом нельзя как бы в узбекской культуре очень много хороших конкурентных преимуществ. Узбекский народ очень трудолюбивый. И вот надо вот эти конкурентные преимущества использовать. То есть, да, какие-то вещи, которые надо перенимать откуда-то у развитых стран, но есть те вещи, которые непосредственно в этом народе культивированы и за много веков здесь очень все это развито. К
примеру трудолюбия, к примеру те вещи, которые на что вот узбекский народ очень-очень по всему миру известен, да, то есть съездите в Самарканд, в Бухару, вот эти вот краски, которые используются в мозаике в того же Регистана и других мавзолеев, они же до сих пор еще никем не изобретены, не перебиты, так скажем, да, никто и до сих пор не может этого сделать лучше. Позвольте вот. Я позволю. Пример. Албатта, мисол келтирганда, ungacha men Sanjarga sizga bizga qarshi chiqmagan holda bir narsani eslatib o'taman. Albatta, o'shalarni o'zini fikrida. Lekin bir narsani bilamanki, biz xorijga borib, misolchi ota-bobomiz kim bo'lganligi emas, bu to'g'ri gapda. Ota-bobomiz kim bo'lgani bilan emas. Bizning yoshlarimiz kimligi bilan g'ururlanadigan vaqtga kirib keldik. Davlatimiz rahbari ham aytayotganlari borku, to'g'ri, shu kungacha misolchi bizni qanday rakursda qabul qilishlari o'zlarining fikrlari, ularning shaxsiy fikrlari. Lekin biz bugun fikr bilan, g'oya bilan ishimiz, tafakkurimiz va albatta o'zimizni tutishimiz va qobiliyatimiz bilan boshqalarga namoyon bo'la olamiz. O'shanda biz nafaqat Rossiya Federatsiyasi, balki butun dunyodagi qarash va fikrlash o'zgaradi deya biz e'tirof eta olamiz. Chunki biz bugun texnologiyalar transfer to'g'risida gapiryapmiz. Bugun biz miya transfer yoki aql transfer to'g'risida gapiryapmiz. Bizning yoshlarimiz nimasi kam? Dilshod aka, to'g'ri gapiryapmiz. Kechirasiz, men shu joyda gapirmasam bo'lmaydi. To'g'ri gapiryapmiz. Yutuqlar o'zimizniki. Unga mahliyo bo'lib o'tirish kerak emas-da hozir. Qilingan juda ham ko'p ishlarni aytdingiz. To'g'ri, bundan men ham xursandman. Lekin mana kelayotgan savollarni 90% olib qarasangiz, Bobur aka, xo'p, tadbirkor ekanlar, siz bilan hamkorlikda ishlab o'zlarining loyihalarini hayotga tatbiq etibdilar. Bundan xursamiz. Lekin ijara haqqini to'lay olmasdan o'zlarining ishlarini yopayotgan startapchilar ham qanchada bizda. Ular kimga murojaat qilishi kerak? Xo'p. Mana yana bir marta qaytaraman. Sizlarga yordam bermang, lekin kimgadir targ'ibot ishini olib borish kerak. O'zlashtirasiz. Assalomu alaykum. Ismim Norbek Arziyev, Navoiy shahridan. Tadbirkorsiz. Да, tadbirkorman, startaper tadbirkor desam ham bo'ladi. Bitta narsada sizlar umumiy gaplarni aytdingiz, lekin masalaga mana o'zimizni markaz Toshkent poytaxtimizdan uzoqda viloyatlarda bo'ladigan ahvolda haqiqiy holatda aytib beraman. So'rovnoma o'tkazgandik bundan bir yilcha avval yoshlar o'rtasida, kollej litseylarni bitirganlar o'rtasida katta bo'lsang, institutni bitirsang, litseyni bitirsang kim bo'lmoqchisan degan savolga 17% taxminan foizlar nisbatida aytaman, sartarosh bo'lmoqchiman, yana 15% misol uchun institutga kirmoqchiman, yana 25% fermer bo'lmoqchiman, yana 17 misol uchun 20 yo 22% misol uchun bir nimadir etik duzlik yo tikuvchilik sexi yo yana bir narsalar ochmoqchiman. Maishiy xizmatni atrofda o'ralashibdi. Da, ishlab chiqarish haqida, mayli, ularni chetga qo'ya turish, startaplar haqida, yangi loyihalar qilish, yurtimizga o'zining hissasini qo'shish haqida yoki bo'lmasa bizani sohamiz axborot texnologiyalari sohasida men dasturchi bo'lib katta-katta pul ishlamoqchiman deb aytgan yoshlar soni yo bitta yo ikkita dona bo'ldi. Bu unga misol bo'ladigan namuna kerak emas. Endi misol bo'ladigan. Endi men sizga shuni davomini aytmoqchiman. Mana taklifim nima? Qarama-qarshi dasturga aytadigan bo'lsak, maktabdan boshlab, o'zlar bog'chadan boshlab dedinglar, oddiygina qilib aytganda internetni dars sifatida, biznes yuritishda dars sifatida kiritish vaqti keldi. Ha, maktablar. Chunki maktabdan boshlab to'liq ne obuchayt. Да, mana biz o'tamiz maktablarda ma'naviyat, ma'rifat darsi bor. Какой бизнес план, понимаете? Jamolaga mazga hozir qoldi nimadir? Oliy ta'limda ham Jamolaga menejer dars o'tmaydi-yu. Вот ответ на его вопрос. Kimga nima qilinglar? Кому обращаться? Вот, пожалуйста, я сказал, что совместный наш проект, стартапный проект. Я на бытта нарса, вот я фикрим тугат олей, уши давамыны фикрим джамалаке тугат мохчаман, шуны бза интернет маданиятын, хоз мана хамма айти апты, хамма телефонга ёпшу оген, лоджи хохла сейлэ шу. Yoshlarni endi telefon qo'ldan tortib olmun, qo'lga kitob bera olmaysiz. Bu asrni buni tan olib, Dilshod aka, buni tan olib, shuni dars sifatida madaniyat, internet madaniyatini, jamol aka, shuni to'g'ri yo'lga olib borish internet madaniyatini dars sifatida kirgizsak, cheklash bilan emas. Uni nazorat qilib, biz hozir maktabni darsligini hammalarni ochib ko'ringlar-da, kompyuterni, Winchesterni nima, mushkasini nimani o'rgatish bilan cheklanib qolishyapti. Uni qanday tutishdi? Shoferga mashina dvigateli kerak emas, mashina yurish xarakteristikalari, parametrlari kerak bo'lgan kabi, kabi maktab o'quvchisiga ham internet dars sifatida bersak, startaperlar o'sha yerda tug'iladi. Nima uchun? U internetni ko'rgandan keyin biladi. Bu ikkinchi tomon. Siz nima qilasiz? Mana qarang, o'zingiz misolingizni ayting. Keling, biz ham hotspot dasturimiz, ya'ni bilan o'sha grant tanlovda ishtirok etdik. Men bitta gapni aytaman, Xo'bayev yerda ekspertlar o'tirmadi degan gapga qarshiman. Qarama-qarshi dasturidan kelib chiqib, nima uchun yerda ekspertlar o'tirmadi, to'g'ri, u yerda biz o'zimizda startap loyihamizni 2 minut ichida qancha pribil keltira olishini isbotlay olgan tadbirkorlar o'tdi. Bu narsa kerak, chunki innovatsion vazirlikning asosiy maqsadlaridan yana bittasi faqatgina u startap loyiha ekan deb, hamma mana mana loyiham konstruktor yo'q ekan, bu yo'q ekan emas, ularga uni farqi yo'q. Davlatga qancha foyda keltiradi o'sha loyiha?
Шунар саноло ищите, ракамла блам лаги оплачьте. Ула, мана манда, мда яка урида эксперт югода. У нас там танолишки. Бзана фикрамас. Мана битва бзана фикрамас. Бзана шуни. Мана харей. Я на батанарс. Ула, гена мага пульт чкште. Ула, хал ноль дан шуни ткмахче манда генге хоп. Агар пулин бумаса, агар пулин бумаса, нама класан диш кенда. А пулин бумаса кмей мандиш. Ула, анч карта шашта. Пулин бумасем шугаян клуб, амалга ошер, охр гид кузама пул бир селем, бир мас селем. Дигеллана клиш. Охр гезем баралиш, тоорум. Да. Инди деканса. Бзана инди лой. Вая учун кураш. Бзана лой хамас. Бзана лой хамас. Жудиям бзана лой хамас. Hudutlarda ishga tushirib yuborganimizda innovatsiya vazirligi joylarda borib ko'rdi, vazirimiz ko'rdi, mutaxassislar ko'rdi-da, "Sen nimaga ishtirok etmayapsan bunaqa startup loyihan bilan?" deb ulang'uzlari menga aytishdi. Siz menga tushuntirib bering. Agarda tekin bo'ladigan bo'lsa, bepul bo'ladigan bo'lsa. Endi u tomon kommersiyaviy sir, foyda tomon. Uni foyda tomon. Tushunmadingiz? Yo'q. Jamoldabek, Erbol aka, yo'q. Boshqa narsaga mana hozir Fatima xon kelamiz, hayron bo'layotgan narsamiz bor-ku, ertaga boshqa viloyat yoki shaharlarning hokimlari eshitayotgan bo'lish tabiiy hol. Yo'kigin sizga o'xshagan yoshlari shuna kursini ko'rayotgan bo'lishligi bor gap. Endi murojaatlar ko'payib ketsa nima qilasiz? Agarda bizda ham shunday narsa loyiha, pilot loyiha tarzida Navoiy shahrini bepul Wi-Fi qilib beramiz. Pilot variant, to'g'rimi? Bu o'zimizda ona shahrimiz, bizani o'zimizda yurtimiz, biz o'sha joyda Toshkentga kelib qilganimiz yo'q. Dastur ham o'zimizniki, milliy innovatsion tizim. Ana o'sha joylarda qilish kerak aslida. Zamon axborot texnologiyalari vazirligida shunda bo'ladi. Zamon axborot texnologiya vazirligi ekspertizadan o'tkazib, hamma hujjatlarini olganmiz, qonuniy. Bilasizmi, zipti gap aytaymi? Mana agar balkim poytaxt Toshkentda shu narsani qilganingiz balki bo'lmasdi ham. Yo'q, biz poytaxt. Balki to'g'ri gap aytdik. Har birta narsani haqiqiy o'sha manfaatliligi yoki mahsulotni samaradorligini ko'rsatib berish uchun o'sha yo'q hududlarga borish kerakda. Xullas qaron fikrimdan свою нишу нашли. Ana fikrimdan kelib chiqib xulosa qilib startaperlarga shuni maslahat bermoqchimanki, fikrim so'ngida mana hozir nima maslahat, nima foyda olib bildi startaperlar shu dasturdan, qarama-qarshi dasturidan deganda, fikringizni qisqa 2 minut ichida isbotlab asoslay olib qancha million yoki milliard pribil keltirishini ayta olmasakansiz siz doim mag'lub bo'lasiz. Rahmat. Ketdi, spichni boshlaymiz o'qadi. Endi spich. Marhamat. Bularga mana bering. Menga ajins bering. Nima imkoniyat? Qatga boradiganiga mana. Yaxshi. Yaxshi. Dilshod aka, halidan biri javob beraman deyapti. Qayerga? Assalomu alaykum. Men tadbirkorman. Ali Bazar Yevropol kompaniyasi ta'sischisiman. Mana Ali Bazar. Qancha gapiradigan bo'lsak, biz shu jarayonni Alisher Avazov. Alisher Avazov, qisqacha gapiradigan bo'lsak, shu biznes jarayonida, biznes yo'limizda ko'p takliflar bo'ldi. Biznesga yoshlarni o'rgating, ilmingiz bilan bo'lishing degan g'oyalar bo'ldi. Ko'p joylarda chiqdik, ko'p joylarda maslahat berdik va o'sha holatda ko'p startaperlar bilan muloqot qildik. Muloqotimizni mazmuni oxirida kelgan xulosamiz 95% startaperlar juda ham o'zini startup g'oyasi xomligini ko'rdik. Ha, takomilga yetmagan demoqchisiz. Misol uchun biznes plani bilan kelyapti. Bu yo'nalishda umuman praktika, staj degan narsa yo'q. Misol uchun g'oya chizgan, qog'ozdagi g'oya sizni IQ'ingizdan kelib chiqadigan narsa. Ya'ni misol uchun siz ilm oladigan narsangiz bu sizni IQ, siz qog'ozga tushirdingiz, lekin intellekt yo'q. Shu yo'nalishda tajriba yo'q. Tajriba bo'lgandan keyin bu 100% inqirozga uchraydigan proyekt. Lekin biz proyektni holatida shularni eshitgan holatda biz ularni tanqid qilmadik. Yarimiga iloji boricha investitsiya o'zimiz kiritamiz, lekin bu g'oyangizda sal kamchiliklari bor deb maslahat berdik. Lekin shu narsani ko'rgandan keyin bizga fikr keldi. Qanaqa qilib shu yoshlarga yordam bersakki, qanaqa qilib bir shularni to'g'ri yo'lga yo'naltirsak, kam ko'sini to'g'irlasak deb. Chunki ularni proyekti bilan chiqib bankka borsa, bank bularni xulosa olmaydi, chunki ular professional emas o'zini loyihasida. Innovatsiya vazirligi bo'lsa xuddi shu ahvol. O'shaning uchun bularni oxirga yetkazib to'g'irlash holatini o'ylab biz Ina Bazar degan loyiha o'ylab chiqdik.
ina bazar loyiha ko'rsatuv to'g'risiga ketyapti. Bu ko'rsatuv bo'ladi, bu ochiq muloqot bo'ladi. Ya'ni misol uchun biz 100 ta g'oyani tanlab olsak, o'sha g'oyani qadamma-qadam, ya'ni ko'rsatuvma-ko'rsatuv ochiq holatda uni saralab boramiz. Kam ko'rsatuvlarni to'g'rilaymiz. Uni orasida investorlar kiradi, uni orasida qanaqadir kam ko'rsatuvlarni har bir tadbir birinchi qismda ancha gaplashdik, logo drakonga o'xshagan narsada, faqat boshqacha takomiliga yetgan milliy xususiyatlarimiz. Oxiridagi 10 ta tadbirkorga mana innovatsiya vazirligi o'z hisobidan biz vazmezni shu investor bo'lib loyihaga investitsiya moliyalashtiradi. Startapchilar eshitiladigan maydon. Juda ham oddiy xulosa qilib gapirganda startapchilarni har tomonlama qo'llab-quvvatlov maydon desa ham bo'ladi. Lekin eshitiladigan. Mana bizni qaysi ekranga mana bizni bemalol bemalol speech aziz yosh tadbirkorlar, bizani startapperlar 18 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan yoshligi bizni iltimosimiz. Siz o'z g'oyalaringiz bilan uni oxirgacha yetkazish uchun ozgina ustida ishlash kerak. Siz misol uchun internet yo'nalishida siz g'oyangiz bormi? Ko'p savollar bo'ladi. Sizni internet g'oyangizga o'zingizni tajribangiz bormi desa yo'q deyapti. Xo'p, siz xohlagan kompaniyangizga kiring, shu yo'nalishda o'zingizni pastidan boshlab o'zingizni ilmingizni, o'zingizni intellektingizni oshiring. Ana o'shanda bizga o'xshagan biznesmenlar sizlarga investitsiya qilishga tayyor bo'ladi. Misol uchun xohlagan biznesmenni oladigan bo'lsangiz, birinchi savolimiz, bizni sizga bo'lgan savolimiz, sizni shu yo'nalishda tajribangiz bormi deymiz. Ko'p shunaqa holatlar bo'ldiki, misol uchun bizga o'sha biznes o'rgatayotgan joyimizda yosh tadbirkorlar chiqyapti-da, yosh bir misol uchun IT texnologiya bo'yicha ishlaydigan odam, turizm bo'yicha biznes proyekti bor. Xo'p, turizm bo'yicha proyektingiz bor. Bu yo'nalishda tajribangiz bormi desa, yo'q deyapti. O'shanda biz bularga aytyapmiz. Siz bizga o'z hozir yo'nalishingizda, shu yo'nalishda 5 yil tajribangiz bor. O'sha yo'nalishda bizga g'oya olib kelganingizda, biz albatta buni o'rganardik. Bizga qiziq bo'lardi. Chunki, да, очень умный слой, я хочу добавить. Вот сейчас во время перерыва ко мне студенты подошли экономического университета и сказали: "Вот я, говорит, техник, но говорит, я не могу создать свой стартап, у меня нет маркетинга, я не знаю маркетинг, не знаю там куда". Я сказал, один стартапер не может быть, к чему? Ты собери команду, ты сделай, пригласи маркетолога, пригласи техника, IT-технологии. Для этого, на секунду, секундочку перебью, я извиняюсь. Для этого и был создан наш проект, для того, чтобы мы могли собрать всех стартаперов, да, и помочь, помимо того, что мы будем доводить до финала, дойдя до финала, человек может отсеяться, и ему придет помощник, то есть мастер проекта, который может помочь ему с этой идеей. Поэтому, да, это вот именно делается. Bizda ham bor ekan. Va oxirgacha gapirmadim. Lekin biz qisqa vaqtimiz sal hisobga olingan. Yoshlarimizga yana bitta gapim, yoshlarimiz, iltimos, davlatimizdan, bankdan xafa bo'lmanglar. Biz o'zimizdan shunaqa g'oyalar bilan yurganmiz ko'chma-ko'cha. Siz hozir investor topadigan bo'lsangiz ham, siz IQ'ingiz, tajribangiz bo'lmasa, albatta inqirozga uchirasiz. Kimidir pulini sarson qilasiz. O'shaning uchun iltimos, eng arzon, eng to'g'ri yo'li o'zingizni shu yo'nalishdagi tajribangizni bir qanaqadir qo'rqonida oshiring. Ana o'shanda xudo xohlasa sizga juda ham yaxshi fikr bo'ldi. Bobur aka gapirasiz, marhamat, mikrofonni bersiz, bizlarni yoshlarimizda aynan shundan kelib chiqqan savol bo'ladi. Startaplarga aytmoqchi ediki, что сделало государство для тебя, а что ты сделал для государства? Agar har bir inson startaplarga boshlang'ich etapiga bir to'siqqa kelgan holatda, agar uni o'sha joyida kimdan ayb qilib tashlab ketadigan hech qachon bunga ishonmaymiz. Biz o'zimizni tajribamizda oxirigacha borish kerak. Biz mana 4 yil oldin boshlagan bizni proyektimizda. Biz agar bizga stop bo'lgan, bizni chet el korxonalarimiz bu texnologiyani olib kirish mumkin emas degan, O'zbekiston sizlar tayyor emassizlar degan. Agar men bu g'oyani xayoldan chiqarib tashlagan, bu narsaga ishonmaydi. Biz 4 yil davomida kurashdik. Biz kurashdik. Bular 4 yil davomida bizni qilgan ishlarini ko'rib, O'zbekistonni bo'layotgan sharoitlarini ko'rib, bular bizga уже bu har harakatimiz qiziqishi oshib boraverdi. Bitta qo'shimcha qilib ularning gaplariga, buni proyektlari bo'yicha, chunki boshidan bizani boshqarma bilan shug'ullanib shu proyektni amalga oshirdik. Yonimga kelganlarda so'radim, biznes planingiz bormi desam, yoki yo'q, biznes plan mani butimda bo'ldi. Menga yordam bering, men qanaqa qila olaman? Haligacha shunaqa bo'ldi. Haligacha shunaqa bo'ldi, keldi, biznes plan haqida so'radi. Tadbirkor bo'lmay kim bu? Qarang, bu yerda turibdi-da, qarang.
Yo, agar buni bu yoqqa tushursalar, boshqalar olib ketib qochsa qo'rqadi, to'g'ri qilasiz. Agar men startap bilan shuni aytmoqchi. Bor narsada. Gapim oxiriga yetkazib qo'yaman, gapim oxiriga yetkazib qo'yaman. Aytgancha, institutdan mukofot agentiga qo'shilyapti. Kerak paytda. Qiziq joyida gap bo'ldi, nimaga? O'sha fikri, g'oyani kimdir o'g'irlab ketishdi masalasi. Aynan. Aynan mana intellektual mulk agentligi hozirgi kunda faoliyati bu o'sha sizga tegishli bo'lgan intellektual mulkga himoya qilib beruvchi va davlatimizda o'sha yagona siyosatda olib boruvchi tashkilot hisoblanadi. Albatta. Demak, siz biron bir g'oyangiz bo'ladigan bo'lsa, u g'oyani amalga oshirish bo'yicha biron bir texnik yechimga, yo'qmasam boshqa bir yechimga ega bo'lsangiz, siz uni tegishli intellektual mulk obyekt sifatida muhofaza qilishingiz kerak. Ko'plar qo'rqadi-da. Shuning uchun biron bir tashkilotga borishdan oldin, kimgadir o'sha ma'lumotingizni ochib berishdan oldin siz o'ylab chiqishingiz kerak. Qani? Bu yerdan qo'lga tushish vaqti keldi demoqchilar. Qaysi intellektual mulk obyekt sifatida muhofaza qilib, o'sha tegishli patent. Patent olganda yoki bo'lsa boshqa bir guvohnomani olib qo'yish bo'yicha shu narsani himoya qilib qo'yadigan bo'lsangiz, shundan keyingina siz o'tvorsagi ma'lumotlarni televideniye bo'ladimi? Boshqa ommaviy axborot vositasi bo'ladimi? Chiqib, o'zingizni o'sha g'oyangizni, yechimingizni tanishtirishingiz kerak bo'ladi. Demak, birinchidan siz muhofaza qilib qo'ygan bo'lishingiz kerak, sizga tegishli bo'lgan obyekt. Sizga bo'ladi. Siz degan boshqalar ham yangi startaperlarga aytmoqchi, yoshlarga qo'rqish kerak emas, shiddatli harakat qilish kerak. Har bir o'z ishini g'oyasini savol keldi. Telefonda agarda patent olmagan televizor paydo bo'lmasin. To'g'ri gapiga. Mandami? Dilshod aka savol keldi. Grabovskiydan biz hozir o'zimiz ishimizni chet elda patentlamoqchimiz. Nima qilishimiz kerak? Albatta. Bu narsa hozirgi kunda qonunchilik hujjatlari bilan barchasi boshqarilib boriladi. Agarda siz chet elda patentlamoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, ixtiro bo'ladigan bo'lsa, butun dunyo bo'yicha ham hozir PCT shartnomasiga doirada dunyodagi 100 ta yaqin davlatda ixtiroingizni patentlasangiz bo'ladi. Ya'ni bitta talabnoma topshirib, o'chirda bo'lavitsin. Bitta talabnomani topshirib, dunyoni xohlagan davlatingizga patentlasangiz bo'ladi. Protsedurasami? Yo'q, ularda nihoyatda qimmat patentlash. Albatta. Masalan, 4 ming $5 ming kerak bitta patent olish uchun. To'g'ri. Patentlashtirish jarayon o'zi umuman intellektual mulk obyektini yaratishdan maqsad undan iqtisodiy manfaat foyda topish. Foyda ko'rish. Ha, foyda topish. Cho'chigingizni boyitish, ko'paytirish. Demak, bu o'rinda pul tikish arziydi. Agarda siz o'zingiz bo'lmaydigan bo'lsangiz, moliyaviy imkoniyatingiz biron bir qo'llab-quvvatlovchi fondlarni murojaat qilishingiz. Endi innovatsiya vazirligi huzurida bunaqangi bor-a? Bor ekan. Shuni aytmoqchilar marhamat. Сначала обращение к молодым нашим стартаперам хочу сказать. Давайте чуть-чуть вернёмся в историю и вспомним. Томас Эдисон. Все мы знаем, он создал лампочку. Во-первых, он тысячу раз фейл у него было. Он не смог. Кроме этого, когда он подошёл к маме и передал записку, его мама открыла записку и прочитала, что её сын, оказывается, отстал и он должен учиться дома. И тогда это наши матери, спасибо нашим матерям, отцам, которые вкладывают и верят. Также вы верите в свою идею и в себя. Вот тогда она не сказала, что он ментально слабый. Нет, она сказала, она прочитала и открыла. Ваш сын гений, он недостоин учиться в обычной школе. Из-за этого учите его у себя. После этого какой результат? Кроме этого, Генри Форд. Его считали все сумасшедшим, вот его считали, кто мне поверил, кто? Его жена единственная, которая в холода держала лампочку, а потом через энное время и звук мотора. Где? Никогда не сдавайтесь. Вы думаете, у нас что-то не получается? Или еще что-то? Или вы думаете, вот это наша инициатива? Келим, студентарымызда сауал бар. Келим, битансия келишу алейлик. Вақтымыз нұхайта қысқалығы үшін. Спич деп гапыр япмыз кү. Спич қылайлик. Интлывасызлардан. Тез сауал, тез жауап. Кеттік. Мен Низамеддинов Джохан Мырза Ташкент Әл-Ақсадат Университетті бірінші курс талабасы мен. Мен қазір бетті береген нәрсем асосий сауал мәз. Тәклиф бермоқ bu tatbiq qilayotgan narsa bir chekkada qolib ketadi. Men masalan berayotgan g'oyamni, masalan menga qanaqadir masalan shu moddiy tarafdan mayli qoplab berishyapti. Qoplab berishayotgan bo'lsa, yana menga kerak bo'layotgan narsa masalan texnik kerak bo'ladi. Marketing kerak bo'ladi. Men o'zimni qaydan topishim mumkin? To'g'ri, Google dan izlab topishim mumkindir. Lekin menga shu shunaqa shaxslar bitta joyga to'plab turib, masalan, mana shu g'oya bo'yicha davom ettirib beradigan shaxs. Coworking markazlar to'g'risida gap ketyapti-da. Сейчас вам сказал то, что вы не обратили внимания. Вы соберите ту команду, которая у вас будет маркетолог, кто вот это еще. Я еще раз говорю, это ваше личное желание, и которое вы один, видите, жадность сейчас у вас играет. Вы не хотите свою идею с кем-то поделиться. Такого не может быть. Один человек Москву не строит.
И все города не строят. Масала, Махайда. Это стартапер, давайте в Новой. Спросим, сколько у него команды? Так я бы Джамалаке, бзана команда, мы за Игрмадан зовут Адам Шлейда. Лекин, бы то мону, бы югит харень, бы югит тем, я бы до Джамбор Джамалаке, бы югит плюю, лекин гоя собор. Байте, что гоя мне мадле идет. Лекин, мы то хас ушлеп туршке, ой, лик бирешке, а мы шарой тюг. Мы бы на калаге, бы на кайош леге, хоба идем, бы то нарсам маслахат бир олама. Бы то нарсам маслахат бир олама. Хаджибдан кип чкан холда. Хаджибдан кип чкан холда. Google блен жура булила. Канчал реклама. Ахшуле айти аптилар хас, факат Google то бабам. Канчал айлан троп кима сезам. Мар кул арза телефон бар, факат Telegram да утрмаста, узур. Утро поиск бир гояны нима кысам болады, нима кысам кайтып кайтып сурай юриш керек. Google сизге жавап берады, башка лоджи жок. Также хотят сделать бизнес. Кроме этого, вот давайте практику. Санжарыке, мархамат. Санжарыке, практику. На самом деле, никто вам ничего не должен. Вот почему-то Келин, шиндан башли. Почему-то вот такое здесь расхожее убеждение, что государство должно вот это сделать, там вот это там должен сделать это. Никто ничего не должен. На самом деле, должны только вы сами себе. Да, и все это просто отмазки, что там, я сейчас кому-то идею скажу, эту идею украдут. Ой, у меня маркетолога нет, ой, у меня того нету, финансирования нету. При большом, огромном желании у вас все это будет. Потому что есть люди, у которых есть деньги, но нету идей. Они ходят и думают, а куда бы эти деньги вложить, чтобы они еще деньги больше принесли. Почему он через 4 года не остановился? Почему он через год не остановился? Почему он до конца убедил и привлек 1,5 миллиона долларов? Вот это не результат? Бобра, кезди мисолларни кетиришапти сизга. Ўша 4 йил, 5 йил меҳнатдан кейин алишар экани мисоллари. Мана ўтиришди қанча мисол. Санжар экани мисоллари. 8 йил, 8 йил. Яъни тўхтамастан тақилласи ишга бошлар эканда. Мана Джекмани оладиган бўлсак, Джекмани проектига Кевсига олишмаган ишга. 2 йил проектига бир сум пул тикишмаган. Ўзи уни ҳам ишга олишмаган бўлса. Ўлар четдан қараб турган. Ҳамма шунақа. Америкада ҳам худди шу ҳол. Сиз проект билан борасиз. Проекты с чем их сохмит? Качаньки кутарлыши башлы сейс, узги шанып, бір қанақадыр қадам герси, ушан деген. Мана узымге кредит берешмеген 2007 йил. Мана ғойлы білен юрген ма, бизнесім болген, банкли шанмаген. Ушанда сіз узизді курсатып, ішлі балышыз білсейс, хазы барсам 2 миллион доллар тұрсам береді мәнге. Я извиняюсь, что я с критики начал. Министерство инноваций 2 года подходит. Министерство инноваций поддержало проект. Я в тему того, что насколько людям поможет. Захарик, ама қолдап-қолдап вазалын. Наш проект. Это 4 в одном. Солнечная станция, ветрогенератор, солнечный водонагреватель и маленькая биогазоустановка. Это вся установка для дехкан. 4 миллиона дехкан в сельской местности не имеют возможности пользоваться этими комфортными условиями. Вот мы начали. Министерство поддержало. Микрофон не опрос. Министерство поддержало 5 установок мы ставим. Boshda tanqid qilyapti, lekin aslida loyihani ham o'zlari vazirlikni qo'llab-quvvatlab ostida amalga oshirganlar. Rahmat. Дальше у нас такая коммерциализация, говорят, первые 5 проектов они оплачивают 1,5 года, в остальные полгода мы, значит, должны сами уже найти клиентов и поставить. Рахмат. У нас проект действует именно так. 2 минут vaqtimiz qoldi, marhamat. Marhamat. Mirzabek Karimberdiyev, Technopark Business Group. 2 yil ketqizdi bizni startup, bizda eko proyekt. Farg'ona viloyatida Rishton shahari chinnichilik bilan значит mashhur da, lekin masalan ikkinchi tomoniga hech kim e'tibor bermagan. 30 yildan beri ular shahar chetiga industrialni atxodni olib borib to'kishgan. To'xtang. Keramika to'g'ri gap ketadi. Keramika to'g'risida o'sha eng katta chiqindi, yo'qotilgan joy yo'q edi uni. Brakov, braklarini, qoliplarini hammasini olib borib to'kib tashlashganda. Хотя tepadan kelib taqiqlashgan boshliq qilgan, lekin stixiyani ekologiya yo'q degan, to'g'ri aytasiz. Ekologiya pulini oladi, kechirasiz, olmaydi. Yo'q, bu ham bir fikr. Marhamat. Nimada sizning yangiligingiz? Men 2 yil qidirib Tailandga bordim, o'tib bordim, Yujniy Koreyaga bordim, texnologiyani topib keldim. O'sha atxodni utilizatsiya qilib, u atxoddan значит, высокомарочный гиперпресс, гиперпрессионный кирпич, g'isht. Qurilish materiali. Shu texnologiyani transfer qilish bo'yicha birlik ishlayapmiz. Sizga tuproq ham kerak emas, unumdor yerdan olinadigan tuproq kerak emas. Demak, siz mutlaqo mamlakatda umumiy mulki bo'lgan yerga tegmaysiz. Tuproqqa tegmaysiz. Men aborot bog'dor. Bir aks turgan uyum bo'lib turgan chiqindilarni yig'inasini bog' territoriyasini ular musorka qilishgan, svalka qilishgan. Biz
Газа. Газ. Без газа. Без газа. Газ вот, керемас пожалуйста. Суам керемас. Озын таркибида 3% влаж намлик. Уша етіп ортады. Sizni ishlab chiqarib. Mana demak startup loyihalar bu kabi yangi ishlamalarga asoslangan bo'lsa, ertangi istiqbol. Lekin ma'lum men muammoni ham sizga aytib ketaman. Muammo shundaki, mana hozir o'sha axlat yotibdi, lekin bizga kelib buldozer bilan, допустим, samosval bilan kelib, sekin olishni boshlasak, sirasi kelib bizning ishimizni to'xtatishadi. Ustimizdan yozishyapti, o'qiyapti, o'qiyapti. O'zi chiqindi. O'zi shim kerak emas. Oldin olib ketgin deb yozishgan. O'zi olib ketishimizga pul berish kerak edi. O'zi aslida. Tushunarli. Davlatda. Rahmat kattakon. Menimcha bu muammoni, demak, bu muammoni menimcha Farg'ona viloyatidagi mutasaddilar, Rishton menimcha tuman to'g'risida gap ketdi. Farg'ona viloyat hokimiyatiga yo'llab qolamiz va albatta javob necha deb o'ylaymiz. Bugun mamlakatimiz har bitta qatrasida qayerga qaramang, hamma yog'ida yangicha yondashuv va innovatsiyalar. Bekorga bu sizni ko'p ishlatmayapmiz. Yangicha tafakkurni, mahsullarni ko'rish imkoniyatiga egamiz. Shunchaki bugungi ko'rsatuvimizda gapiradigan anchagina gaplarimiz qolib ketdi. Menimcha ular keyingi ko'rsatuvimizga mavzu bo'lsa kerak. Eng asosiysi bugun Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan juda ko'p aql va g'oya sohiblariga keng yo'l ochib berilayotganligini o'zi mamlakatimizda bo'layotgan o'zgarishlarning tashidasidan javobdir. E'tibor berganingiz qarama-qarshi teleloyihasining navbatdagi soni bo'ldi. Biz kursimiz orqali qarama-qarshiliklarni yuzaga keltirmaymiz, balki ularga oydinlik kiritishga harakat qilamiz. Biz keyingi darslarda shu va bundan boshqa muhim masalalarni muhokama qilib, siz aziz yurtdoshlarimizni hukmingizga havola etishdan doim mamnun bo'lamiz. Xayr-omon bo'ling. Albatta, sizlarni hammangizni shu kabi muloqotlar maydoniga chorlaymiz. Demak, ko'rishamiz.